Assalomu alaykum aziz Facebook do'stlar, aziz vatandoshlar. Mana Facebook stream orqali yana sizlar bilan didor ko'rishish arafasidamiz. Bugun demak, an'anamizdan ozgina chekinamiz. Odatda so'nggi paytda faqat san'atkorlar bilan suhbatlashayotgan edik. Bugun san'atkorlardan da kerak bo'lsa mashhurroq bo'lgan bir shaxs bilan, hali yosh bo'lishiga qaramasdan vatan dovrug'ini va butun dunyoda himoya qilayotgan, umuman vatan sha'nini butun dunyoda himoya qilayotgan yoshlarimizdan, yosh sportchilarimizdan, umuman olganda demak chempionlarimizdan biri, erkin kurash bo'yicha demak Rio 2016 olimpiada o'yinlarida erkin kurash bo'yicha bronza medali sovrindori Ixtiyor Navro'zov bugun demak Facebook stream orqali suhbatda bo'ladilar. Bemalol dunyoni qaysi burchagidan bo'lishinglardan qat'iy nazar, savollar bilan murojaat qilishinglar mumkin. Biz zo'r suhbat quramiz degan umiddaman. Demak va juda ko'p umuman shaxsiy va kasbiy ma'lumotlarni bugun Navro'zov o'zidan eshitamiz degan umiddamiz. Va bu juda qiziqarli va shov-shuvli suhbat bo'ladi. Va shunday qilib men ularga hozir yuzlanaman. Assalomu alaykum Ixtiyor. Assalomu alaykum. Siz bilan mana Facebook stream orqali ko'rishib turganimizdan juda ham xursandmiz. Demak, ayni paytda biz Facebook orqali umuman yurtimizda istiqomat qilayotgan yoki bo'lmasam yer planetasidan turli nuqtalarda istiqomat qilayotgan vatandoshlarimiz orqali mana bog'landik bitta nuqtadan. Va bugun mana bog'lanishimizda bir necha nima agent Akbarova Moskvadan bog'landilar. Salom beradilar. Sherzod Sharipov, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Umarova Maftuna, Javlonbek Saidumarov, assalomu alaykum. Jasur aka, Ixtiyor aka deydilar. Va alaykum assalom. Ibrohim Ikramov Qo'qondan salom beradilar. Shahboz Zaripov va shunday qilib yana bir marta assalomu alaykum deymiz va suhbatimizni boshlaymiz. Demak, siz asli Buxorodansiz. Asli Buxorodaman. Asli Buxorodaman. 2 yildan beri o'z Navoiyda propiskam, o'sha yerda istiqomat qilyapman. Va shu nima deydi? Erkin kurash boshlaganimni sababi shu ozgina sho'xroq bola bo'lganman yoshligimda. O'shanga o'rtoqlarim, akalarim mana qo'yishgan Hasan Husan degan bolalar. O'sha la sababchi bo'lganda shu qolib ketganman va men bugungi kunga 15 yildan beri Toshkentda yurib, Toshkent nonini yeb, mana shu Olimpiya Zaxira kollejiga o'qib, institutni tugatib, mana shu darajaga erishdik. Terma jamoa a'zosiman hozirgi kunda. O'z vazn toifasida chempionman, birinchi o'rin va qo'limizdan kelgancha shu bayrog'imizni teparoq ko'tarish uchun mehnatni ayamasdan qilib shu nima deydi vatandoshlarimizni xursand qilish umidida Rioga borib keldik. Tushunarli. Sportchi bo'lish bolalik orzuingiz bo'lganmi? Endi sportchi bo'lish bolalik orzuim bo'lgan, lekin vazmojost kam bo'lganda menda ozgina qiyinchiliklar bo'lgan oilada ham ishlaganman, ham shug'ullanganman. Siz nima bo'lsa mashq qilgansiz? Sartaroshlikka borganman 1 yil. Keyin somsa sotib somsa anaqa pishirib sotganman. Mana shunaqa holatlar bo'lgan. Somsa nima yaxshi pishirasiz hali ham? Yo'q, hozir esdan chiqib ketgan, o'sha katta sportga berilib, hamma narsani esdan chiqarib, endi bitta narsaga erishish uchun hamma narsadan voz kechish kerak-da ko'p narsadan. Astoyda shug'langandan keyin esdan chiqib ketgan. Lekin 1-2 marta qilgandan keyin esga tushib ketadi. Tushunarli. Qanaqa somsani, masalan, turlari ko'pki, Jizzax somsa deymiz, Olot somsa deymiz, yana qanaqadir Buxoracha somsani. Buxoracha somsani. Uni ichkada pishiradigan somsani. Aha, uni xili qanaqa? Uni boshqa somsalardan ajraladigan tomonlar. Ustozim xamirini yaxshi qilardilar. O'sha xamiri bir nima deydi? Yeganda erib ketardi. Shunaqa zo'r qilardilar. Margarin qanaqadir qo'shardilar, ish qilib o'z anaqasini sirlarini ko'p aytmardilar, lekin men baribir qarab turardim-da. Nima deydi? Juda mazali bo'lardi-da, o'zim ham mazza qilib yardim. Va shu keyin ham trenirovka, ham sport, keyin anaqa ham hunar bilan bo'lmaydi-da. O'shanga keyin trenerim ham aytgan, ustozim ham aytgan, bittasini tanlagan, bo'lmasa bo'lmaydi. Keyin shu sport kuchligi qilib sportga o'tib ketganman. Tushunarli. Shu Toshkentga o'qib qolib ketdim. Mana shu kunga qadar nima deydi, sport ustidan non yeyapmiz, oilamizni boqyapmiz.
bundan biz xursandmiz. Bunga juda ham ko'p mashaqqatlardan o'tdik, etaplardan o'tdik, oson bo'lmadi. Xursandmiz siz bilan suhbatlashimizdan aka. Daromad manbangiz nimadan? Shu o'sha terma jamoada bizga oylik beriladi. O'shanda qo'shimcha daromad manbangini izlamadingiz? Yo'q, chunki izlaganimda sport bunaqa bo'lmasdi. Yo'q, mana sport bilan bog'lab bir qanaqadir sport markazlari ochishingiz mumkin edi-ku. Unga unaqa katta mablag' yo'q edi menda. Endi xudo xolasa bu planlarni chizayapmiz. Aha, Javlonbek Saidmurodov savol berdi. Ixtiyor aka, futbolga qiziqasizmi? Futbolni o'ynashda yomon qiziqaman. Nima deydi? Ishtiyoq kuchlida, o'ynashga faqat. Tomosha qilish. Tomoshaga sabrim yetmaydi ozgina. Nervs qoladi. Asab ozgina buziladi. Asab buziladi. O'shanga o'z asabingiz qanaqa? O'zi asabim yaxshi, bunaqa o'zimni ushlab bilaman. Jahlingiz chiqadimi? Endi vaziyatga qarab, stresslar ko'p bo'lgan yoshlikda o'shanga tez chiqadi, lekin o'zimni bosib olaman. Bundan o'zi kap-katta bo'laman, o'zi bu narsadan o'tib ketgan. O'zimni boshqarib bilaman, xolisa. Tushunarli. Shahboz Aripov savol beryapti. Bronza olgan bo'lsangiz ham, lekin esdan chiqmaydigan holatda yutuqqa erishdingiz. Bu oltin medaldan da esda qolarligan bo'ldi. Zidan holatidan ham esda qolarli bo'ldi. 2020 yilda albatta oltin medal kutamiz. Xudo xolasa. Xolasa. O'shanga yanvardan o'sha tayyorgarlikni kuchaytirib, yana ikki barobar o'z ustimizga ishlab, bayrog'imizni tepaga ko'tarib bir madhiyamiz yaraganda, xudo xolasa shu harakat qilamiz shu narsani. Jonimizni beramiz bu uchun, vatanimiz uchun. Masalan, menda shunaqa davr bo'ladi, insonda bir katta yutuqlarga erishsa yoki bir mashhurlikka erishgandan keyin inson o'zini nima deydi, sal osmonda his qila boshlaydi-da. Atrofdagilarga munosabati o'zgaradi, viqorlik, o'ziga bo'ysingan holat yoki bo'ysunmagan holatda shunaqa vaziyat yuzaga keladi. Eski chorig'ingiz nima eslatib turadi sizga? Endi odam o'zini kontrol qilib turish kerak-da, boshqarib turish kerak, chunki har xil holatlar bo'ladi. O'sha asab taranglashgan vaqtda ham yo'lda bo'lishi mumkin, uyda har xil problemalar bo'ladi-ku. O'shanga men o'ylaymanki, har bir inson o'zini boshqarib kontrol qilib tursa, o'sha chegaradan chiqib ketmaydi degan umiddaman. Lekin chegaradan chiqishga ham majbur qiladiganlar ham bor, yo'q emas. Bir xil payt misol internetda o'tirasiz, boshqa qilasiz, yozasiz, bir kishiga yozsangiz, ikkinchisiga yozishga uspet qilmasangiz, masalan ulgurmasangiz, ko'p kishi xafa bo'lib qoladi-da. Keyin o'chirib qo'yar. Bizning sportsmenlar rejimimiz bor-da. O'shanga men aytmoqchiman, o'sha nimalarga bizani yaxshi ko'radigan muxlislarimizga sabr tilaymiz va qo'limizdan kelgancha javob berib turamiz. Javob bermagan vaqtimiz boshqacha tushunmasin-da, zvezdniy bolezin или o'zini olib yo boshqacha bo'lmasin, nastroyni bo'lmasligi mumkin, har xil holat bo'lishi mumkin. Men o'ylaymanki, shu medal olgan, medal olmagan bolalar ham har bittasi o'zbek chiqarib turadi va bunga ota-bobolarimizning ilmlari, bizaga ko'rsatgan urf-odatlari nima deydi, bir premier o'rnak bo'lib qolgan va o'zimizni nima deydi, xafa qildirishga ham i bir kishini xafa qilishga ham qo'ymaymiz. Tushunarli. Ismingizga qay darajada amal qilasiz? Mana ixtiyor deymiz, ixtiyor bermoqlik yoki bo'lmasam o'z ixtiyorim o'z qo'limda deb faqat harakat qilamiz aka. Mana tushunarli. Mirjaxon Amerika Qo'shma Shtatlaridan, mana do'stimiz Mongoliyalik murabbiylar haqida nima fikrdasiz ixtiyor deb bilan. Endi mo'g'ullar o'sha treneriga kelsak, ularni ham to'g'ri tushunsa bo'ladi, chunki Mongoliyaga erkin kurashdan birinchi medal bo'lishi mumkin edi-da, istoriya bo'yicha, o'sha tarix bo'yicha. O'shanga endi o'zi ko'rgan bo'lsangiz sifatgani, o'sha nima deydi, raqobatni ko'rgan bo'lsangiz juda kuchli bo'ldi, oson bo'lmadi. Va u ham xoladim yutishni, men ham xoladim yutishni. Lekin men baribir kontrol qilib turgandim-da. 1-2-3 oy ochkoga oldinda yurib turgandim, vaqtiga qarab o'shani boshqarib turgandim. Bir minut qolganiga shunaqa vaziyat bo'lib qoldi, men orqaga chekinmayman-da, sport bo'yicha o'sha kavyorda. Bu narsa yoshligimdan qolgan, orqaga chekinish yo'q, charchab qolsam ham, yutqizayotgan bo'lsam, yutayotgan bo'lsam, oldinga yana harakat qilaman. Chunki bu narsa har bitta sportchini o'zini nimasi bo'ladi-da, bir o'ziga yarasha stili bo'ladi. Mening stilim shunaqa. O'shanga vaziyat bo'lib qoldi, yana bal olaman deb chiqardim uni. O'zi bal berish kerak edi menga. Oyog'i chiqdi-yu, gilamdan u to'xtatish kerak edi. To'xtatmadi-da. Men sudyaga qarab qoldim, o'sha продолжение, anaqa barbar kurash davom etayotganda
bo'shashib qoldimda, men qo'yib yubordim zahvatni. Qo'yib yuborgandan keyin orqangga o'tgandan keyin 2 ball berdi. Biza protez tashlagandan keyin mani ballini bermasdan yana unga 1 ball berdi. 6-4 edi shot, 7-6 qilib qo'ydi, 18 sekund qolgan. O'sha u yerda vaqt tugadi deganda. O'shanga murabbiyimni oldiga borganimda aytdira, endi oxirgacha malakat qilmasang bo'lmaydi Latifaga Halimov. Men ham o'zim endi qarab turibdi uydagilar, prezidentimiz, vatandoshlarimiz qarab turgani, har bir qiyinchiliklar orqada qancha mashaqqatlardan o'tib shu etapga kelganmiz-da, olimpiada bu bizning eng cho'qqi rezultatimizda biz. O'shanga bir bor kuchimni o'zim charchaganman, shunday maza yo'qda boshim aylanayotibdi. Uni ustiga mumkin vest tashlaganman, vastanovleniy 0. Ey xudo dedim, o'zing kuch-quvvat bergin deb. Shu takansa oxirigacha bu sher tashlanadi-yu o'ljasiga, kiyikka qarab tashlanadi. Shunaqa o'xshab orqasidan quvdim-da bor kuchimni berib. O'shanda u qochgani o'zi bizaga qochish mumkin emas. Oyog'ini bir qadam, ikki qadam qo'ysa, uje pritpirijdan beradi. Orqaga ketma, bal beraman deb. U yugurishni boshladi-yu. O'shanga endi Husaynboy Boltni ko'p ko'rgan bo'lsa kerak. O'shanga sal yugurib nima qilgandan keyin men ham 6 sekund qolganiga sudya uje menga bal bergan ekan-da, unga passiv menga bal bergan ekan. Men ko'rmay qolganman shuni. Keyin o'sha orqadan qochayapman, orqaga chekinayapti, qochayapti, ushonmayapman-da, bu sirk bo'lib ketdi. O'shanga keyin sudyaga qarab, "No" dedim-da, bu qanima bu kurashmi yoki sirkmi deb aniq murojaat qilayotgandim. O'sha sudyani oldiga, o'sha hakamlarni oldiga borayotgandimki, bu nohaqlik-ku, bu bunaqa bo'lmaydi-ku deb. Ketsam, "Stop, stop, tabloga qara" dedi. Qarasam, menga bal bergan ekan, 7-7 oxirgi bal olgan yutatdi-da bizda. Ey, men g'olib bo'lganim uchun keyin orqaga keldim-da, xursandchiligimda baqirdim. Shu vatanimga bir mana shu baqirligimiz bizgacha yetib keldi-da. Bu demakki, o'sha biz naqadar endi to'g'ri, har bir millat o'zini qahramonlarini sevadi, lekin o'zbekchalik o'zini mana shunaqa qahramonlarni yaxshi ko'radigan millat boshqa bo'lmasa kerak deb o'ylayman. Qarang, o'sha boya to'g'ri aytishdi, haqiqatan oltin medal olganlarni ko'pisi ham bu qadar shov-shuvga ega bo'lmadi. O'sha mongoliyalik murabbiylarni demak ring deydimi, o'sha ringda yechinishi nima deydi, butun ommaviy axborot vositalari bosh mavzusiga aylandi. Biz uni televizor orqali tomosha qildik, siz uni real ko'rdingiz. O'sha jarayonni ko'rgandagi bir holatingizni tasvirlab bering. U holatni til bilan anaqa nima qilib aytib bo'lmaydi, bir juda bir hissiyot boshqacha bo'ladi-da u odam. Birinchi o'rinda chiqqanimizda zalni bosimi bo'ladi. Katta zal bo'ladi. Har dunyoni chekkalaridan kelganda, o'sha siz bilan chiqayotgan raqibim yutaman deb shu bor kuchini berib chiqadi. Trenerlarni sirlarini aytadi, bizani xatolarimizni aytadi. O'sha biz bundan oldin har bir 10 minutda chiqdik-da biz. O'sha 3-4gacha. 5tami 4ta sifatga qildik. O'shanga bosim juda kuchli bo'ladi. Bu yoqdan kameralar, bu yoqdan har xil odamlar chiqasiz, bir o'zingiz. Bir o'zingiz chiqasiz, matga bir vataningizni o'sha O'zbekiston qarab turganini, o'sha nima deydi, vatandoshlarimizni podvodit qilmaslik uchun, ya'ni o'zimizni mehnatimiz zoya ketmaslik uchun, bosim kuchli bo'lganligi uchun sal odam qotib qoladi-da. Shu narsani yengib o'tish uchun men o'ylaymanki, har bir sportchiga erkaklik anaqasi bo'lishi kerak-da, g'ururi. To'g'ri. Men bilaman, men oxirigacha qilaman, xudo xolasa. Shuncha mehnat qildim, bekorga emas. Nasib bo'lsa bo'ladi, xudo xolasa deb harakat qilib, bismillah deb chiqish kerak. Chiqqandan keyin o'sha bo'ldi, o'sha pajar yuruki bo'ladi. Bizga qo'l berishamiz. Anaqadan kurashdan oldin qo'l berishamiz. I kurashdan keyin ham qo'l berishamizki, nima bo'lib qolgan bo'lsa, mana shu kavyorda qolib ketsin. Ko'chaga chiqqanda biz aka-uka biz. Shu narsada Barisada Barsovskiy bratsvo borida bizda mana shunaqa narsa bor. Xullas, shu narsalar qo'li bergandan keyin esdan chiqib ketadi aka. O'sha bosimda ketadi, uya kirishib ketasiz o'sha. O'sha kurashga kurishib ketasiz, o'sha u yog'i keyin nima deydi bir kino emas, festival emas, boshqacha narsa-da aka, nima bilan tugashini bilmaysiz, harakat qilaverasiz, oxirigacha charchab qolishlar bo'ladi. Kim tezroq charchab qolsa o'sha yutqizadi-da, o'sha ko'rsatish kerak emas yutqizganini, charchaganini. O'sha murabbiylar bilan yana ko'rishdingizmi Rioda? Rioda ertasi kuni ko'rishdik, qo'l berib tabrikladi, bunday qildi, boshini qimlatdi. Endi u manga o'sha mo'g'ul bilan ham men o'rtoqmanda, endi salom alaykumiz bor, qatta ko'rishmasak aka-uka bo'lib raqibingiz bilan, raqib bilan, murabbiylar bilan salom alaykum. Ular ham nima qildi, san dostoyni zan deb tan berdi-yu.
o'sha momentda shokka tushib qoldida ular. Endi ular ko'rmay qoldi o'sha sudya berganini, qochganini, inobatga endi o'ziniki-ku. O'ziniki o'ziga shirin bo'lib qoladi-da. O'shanga o'yladiki, sal yechinib, yo'q-yo'q qilsam, stress ko'rsatsam, o'zim ideal qaytishi mumkin. Keyin shu narsani yana keyintirib, ularni qaytib videoni qo'yib berishdi. Vaqt tugagandan keyin ham mayli dedi, bitta yana qo'yib beramiz sizlarga dedi, skidka dedi. Qo'yib berdi shu videoni, qo'yib bergandan keyin yana nimani xohlaysan dedi. Mana qochyapti. Bu yo'narsa deyapti. Yana bal berdi, 807 tugadi suhbatimiz. Endi men uni ham tushunaman, kak sportchi, kak anaqa bir vataniga bo'lgan muhabbati, vataniga bo'lgan nimasi anaqasini yechinib ketdi-da trenerlar. Ularni ham tushunsa bo'ladi. O'sha Rio 2016 yozgi olimpiada o'yinlariga Braziliya mehmonlik qildi. Rio de Janeiro'dagi kechgan kunlaringizdagi taassurotlaringiz bilan bo'lishsin. Biz boshida borganmiz. Boshida degani bu boshlanishidan oldin. Boshlanishidan oldin biz o'sha atletikadan oldin 3 kun oldin. Men chiqishimdan oldin 21 kun oldin bordim-da. 21 kun oldin bordim. Zibor qildik o'sha yerda. Meniki eng olimpiadani yopilish marosimi kuni bo'ldi-da. Eng oxirgi kun va eng kuchli anaqada nima deydi, bosim ko'p bo'ladi. Ungacha ham o'sha 21 kun oldin borgan bo'lsam, 20 kun o'sha oldin men vest tashlashni boshladim. 10 kilo vestim ko'p edi. Вообще, nima deydi, ovqatlari ham uncha yaxshi emas edi. Endi o'zimizni o'zbek taomlariga biron joy yetmaydi. Bu o'zimizda boshqachada. O'zingiz boshqa narsalarda sabzi, kartoshka bor, piyoz. Hamma narsa bor, lekin ta'm boshqacha, bir yomaysiz-da. O'shanga to'g'ri ovqatlanolmadim. Birinchisi bu narsa menga plus bo'ldi. Endi plus tomoni vesaydashni boshladim. Babil ko'z qiziqatdi. Shug'langandan keyin juda bir qorin och qoladi, yegis keladi, ichis keladi. O'shanga vest tashlash juda menga qiyin bo'ldi. Oxirgi kun teng bo'lib tushim, bolalar medal bilan kelyapti. Kimdir medalsiz kelyapti, kimdir xafa, kimdir xursand. Ko'rishasiz, dardlashasiz. Anaqasi sizga keladi-da energiyasi. Shu bosim bosadi sizni. O'shanga harakat qildim, trenirovka, xonaga yotishga, dam olishga-da. Sharoitlar yaxshimi? Masalan, Rossiya telekanalini tomosha qilganimizda juda ko'pchiligi norozichilik bildirdi. Men boshqa bir davlat, hozir esimda yo'q, qaysi mamlakatlar norozilik bildirdi. O'rtadagi ahvol yaxshi emasligi, hatto o'sha nima deydi, suv tizimida deymizmi yoki masalan isitish tizimida, isitish sovutish tizimida kamchiliklar, nuqsonlar haqida gapirishdi-da. Endi nuqson qidiradigan bo'lsangiz ko'p, chunki o'tgan olimpiadaga borganman Londonga. Bu yerda kutib olishlar, organizatsiya vaqtincha boshqacha bo'lganda, bu yerda sal pastroq bo'ldi. Lekin o'ziga yarasha tafsilotlar juda kuchli qoldirdi-da. Masalan, Rioni eng sevgan taassuroti nima bo'ldi? Sizda eng sevimli taassurot bo'lib yodingizda qolgan jihati? Shu vatandoshlarimiz bilan birgalikda yurganimiz. Masalan, qatlada yurdinglar, qaysi sohildami yoki bo'lmasam, Akritiyada, Zakritiyada, keyin o'sha olimpiyskiy derinani o'zida birga ovqatlanib, birga nima qilib, o'sha zallarga ham bironta razvikatelni tenderlarga ham birga borib, bu yerda ham ko'rishmasak, masalan, salomlashmasak, bu yerda borib ko'rishib, tanishib yaqinlashib aka-uka bo'lib ketdik-da. Nechta edi bizning delegatsiya a'zolari? Endi to'g'ri sifrasini bilmayman. Oldingi olimpiadan ko'proq edi-da. Masalan, kimlar bilan do'st tutdingiz? Qaysi sportchilar bilan? O'sha hamma sportchilar, yo'q, atletika, boks, yaqinroq masalan, eslashib bir-birlari bilan haligacha aloqada bo'lib turadiganlar. Hammamiz, mana shu medalistlar ham, medal olmaganlar ham, hammasi endi bitta-bitta aytilsa bir xillar xafa bo'lib qoladi. O'sha uchun ko'pda ko'pchilik biz. O'shanga hammamiz bir-birimizni qo'llab-quvvatlab, aka-uka bo'lib, qo'limizdan kelgancha yordam qanaqadir moralniy podjershka buni har xil nimalar bo'lsa, yordam qildik, bir-birimizni qo'llab-quvvatlab. Mana o'sha sifatida mehrimiz bir-birimizga ko'pligi uchun, bir-birimizni yaxshi ko'rganimiz uchun mana shu medallar ham ko'payib ketdi-da. Tushunarli. Braziliyaliklar bilan, oddiy aholi bilan ham suhbatlashdingizmi yoki ko'cha-kuyda? Yo'q, o'sha gasinsani o'zida suhbatlashdik, endi qanaqa suhbatlashdik, sal ular nima deydi, kambag'al juda ko'p ekan, keyin ko'chada bezorilar ko'p, o'g'riliklar ko'p bo'ladi, bespredelliklar ko'p bo'ladi. O'shaning uchun biz ham ko'chaga ko'p chiqarishmadi. O'zimiz ham chiqmadik, chunki biz tayyorlanayotgandik. Mana o'zim boshidan oxirigacha ko'chaga chiqmadim-da, faqat olimpiyskiy derena zal bo'ldi.
Menimcha baribir Isoning haykaliga borgan bo'lsangiz kerak. Yo, boraolmadim. Nimaga? Men boraolmadim, chunki juda ko'pchilik baribir borib suratga tushib, uni Facebookda taqdimish ko'rdi. Sizda menda shunaqa yaxshi imkoniyat, chunki Rioning eng ko'zga ko'ringan obidalaridan biri desak ham bo'ladi. Men eslatib turadigan bu o'sha Isoning qoyadagi katta haykali, dunyodagi eng katta haykali. Demak, bormadingiz. Men 4 borishim shunaqa holatim borib rasmga tushib, aylanib ko'rib dunyoni-da, o'sha rayonni. Qanaqa nima? Bunga men musobaqadan oldin bizga chiqilmaydi-da, chunki nima deydi, chalqib qoladi, atletikasi qiladi. O'shanga men oxir kun tushganligim uchun bora olmadim-da, chiqmadim. Vest tashadim, nas trenim yo'q edi. Qorimiz och, ozib ketyapsiz, maza yo'q. Endi organizmda qiynaladi. Bunaqa nima deydi? Ko'proq qoladi medal olishni va O'zbekiston anaqasiga hissamni bir bayramimizga 25-ligimizda o'sha hissamni qo'shishimizga ko'proq harakat qildim-da. Bu narsalar xudo xolisa mana yutdik, medal oldik. Keyin borib o'zimiz aylanib kelsak ham bo'ladi, lekin birinchi o'rinda o'sha o'zimizning bayramimizni tepa ko'tarib, o'sha maqsadimizga erishganimizni o'ylab bormadim-da. G'alabadan keyin birinchi kimsiz tabriklandi. Birinchi o'rinda shu g'alabadan keyin o'sha O'zbekistonda hakam qo'limni ko'targandan keyin murabbiyim Latifaga Halimov quchoqlab yig'lab O'zbekistondan. O'zbekistondan onamda, ukamda. Men internetga musobaqadan oldin bir oy oldin kirmayman internetga. Aplikatsiya qilmayman. O'sha Braziliya nomeridan terib o'zim telefon qilib nima qildim. Ular ko'rishgan ekan, o'sha meni kutib o'tirishgan ekan, tabriklab, xursandchiliklari bir ichlariga sig'masdan yig'lab, sevinch quyosh anaqa yoshlari oqib shunaqa bir tabriklab, chiroyli tabrikladilar. O'zim ham ko'nglim to'lib ketdi. Masalan, g'alabadan keyin hamma har qanday nishonlaydi dasturxonida. Kimdir masalan, sharbat ichadi, kimdir yoki bo'lmasam, o'zini eng sevgan taomini buyurtma berishi mumkin. Siz nima qildingiz? Men g'alaba, yurak to'la xursandchilik. Shunda keldim, men gasinsa kelsam, o'sha hamma chiqib ketayotgan ekan, o'sha zakret seremoniyasiga-da. Men endi charchagan, hamma joyim urilgan, qirilgan, terlab shunday keldim. Вообще mazam yo'q edi, qorin och. Qarasam, zakritga ketishyapti, ammo keyin o'sha bizani ko'rtamiz, Murod aka aytdilar-ku, "Ixtiyor, sen charchading, medal olding, biz xursandmiz, xolasing qolgan ekan. Men ham to'g'ri tushunaman" deb nima qildilar. Men aytdim, "Yo'q" dedim, "Qornim och bo'lsa ham boraman bu yoqqa. Shu bir xursandchilik birgalikda." Shu birga aylanib yomg'ir yog'ayotganda, salqin edi, ozgina yomg'ir yog'ayotganda, shunga qaramasdan, qornimizni ochiga qaramasdan, xursandchiligim ichimga sig'masdan, o'zim bir o'zim o'tiraman, gasizlar deb qo'shilishib borib aylanganimizda o'zi bayram bo'ldi-da bizaga. Yo, tushundim. Baribir qorningiz och, mana bu aytyapsiz, juda ko'p och qolgansiz Braziliyada. Nima qildingiz mana bu marosimiga ham bordingiz, nima qildingiz? Yana och yotdingiz shu bilan. Yo, endi o'sha zakritiyaga kirib qolgan samolyotda edinglar menimcha. Yo'q, yo'q. Zakritiyaga boratganimizda уже biz o'sha stadionga kirishimiz bilan ham suvlar, ovqatlar berishdi bizga, suxoy payoglar. O'sha yerda o'tirib yeb oldik. Keyin endi ozgina oshqozonga nima qildik-da, keyin kelgandan keyin zakritiyadan keyin ustalov ertalabgacha ishlardi. Qarab bemalol ovqatlanib, hammamiz ko'pchilik delegatsiya maza qilib suhbatlashib ertalabgacha o'tirdik. Ertalab uxlamadik o'sha kuni. Ertalab уже aeroportda soat 8 yarimda bo'lishimiz kerak edi. Kinan yig'ib bordik. Samolyotga mingandan keyin bayram boshlandi. Keyin boshlandi. Yashayman. Juda ko'pchilik savollar jo'natdi. Biz endi o'qib ko'rishga harakat qilamiz. Vatanni ulug'lashlik niyatingizga yetdingiz. Javob uchun ham bizga bu efir namoyish etganingiz uchun sizdan minnatdormiz debdilar. Sardor Payg'ambar, aka, ochig'ini ayting, kishida iqtidor bo'lsa, chempion bo'lsa bo'ladimi yoki tashqaridan birovning yordami kerakmi? Savolni to'g'ri qabul qiling, akam, lekin debdilar. O'sha endi aka bitta narsada menda ham ko'p to'siqlar bo'lgan. Endi oylik yetmagan, musofirchilar yurishni o'zi bo'lmaydi. Kvartira olasiz, yaxshi sportchi, yaxshi ish kerakda. O'sha ko'p sportchilarimiz Ahronaga boradi, boshqalar trenerlar qolib ketadi. Shu pulga qiziqib, ozgina qolib ketadi. O'sha uchun men o'ylaymanki, hozirgi kunga shu narsani inobatga olib, o'sha Olimpiyaga Olimpiya qo'mitamiz Marvon aka Usmonov, o'sha akamizga kattakon tashakkur bildiraman, aka rahmat deyman, chunki bizga shu olimpiadadan oldin olimpiyskiy stipendiyalar qilib berdilar. Biz chalg'imadik, o'zimizni o'sha sohamizda bemalol shug'ullandik-da. Lekin sponsorlar sirs bo'lmaydi-da, chunki o'sha oylik oladigan oyligingiz ham yetmaydi-da.
o'shanga men o'ylaymanki, o'sha yaqinlar, aka-ukalar, o'sha havaskorlar, o'sha yurak qo'yganlar, balet qiladiganlar har tomondan ko'maklashib, yordam qilishsa, shu odam shu qo'ygan maqsadi bo'lsa, agar qilaman degan bo'lsa, qilayotgan astoydir qilayotgan bo'lsa, shunga e'tibor qilishsa, o'sadi, qiladi. Shunga niyatiga erishadi. Agar tashlab ketmasa yarim yo'lda, qaytish kerak emas-da bu narsa uchun. Maqsad qo'ydimi? Maqsadga qarab harakat qilish kerak. Har xil holatlar bo'ladi. Shunaqa kunlar bo'lgan bo'lsa, aka, ovqat yo'q, rotini yegan bo'lsa. Trafikdan kelib charchab kelgan bo'lsa. Bu Toshkentda o'zimizda kvartirada turardik, kvartira pulini berardik oiligimizdan. 15 kun yaxshi ovqat yesak, 15 kun rotini yerdik. Misol, mana shu holatda ko'p bo'lgan bo'lsa, lekin chidagan bo'lsa, boshqa joylarga qiziqmagan bo'lsa, har xil joylarga sabr qilib, shu mehnatimizni bekor ketmasligi uchun harakat qilgan bo'lsa. Barakalla. Shahboz Aripov, ixtiyor sizga do'stona maslahat, imkon qadar sof o'zbek tilida gapiring, chunki ko'p intervyu berasiz. O'zbek tilimiz juda ham go'zal va boy til. Agar noto'g'ri maslahat bo'lsa, bu gapni o'qimaysiz ham xafa bo'lmaymiz. Ya, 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 rahmat. Bu nima deydi bu? Nima deydi? Zamichan deydi yana anaqa ruschaga ko'p nima qiladi. Endi men tojik tilini ham bilaman-da. Tojik tili bilaman, o'zbek tili bilaman va rus tilini bilaman. O'shanga sal anaqa qiyinroq bo'ladi. O'zbek tilida sal nima deydi? Bir xil so'zlar ruschaga to'g'ri kelib qoladi-da. O'shanga uzr so'rayman. Harakat qilaman, xudo xolisa, xatoni to'g'ri qilishga va sizlar bilan chiroyli suhbat qilishga. Rahmat. Behzod Xalilov, hakamlar raqibga yon bosibdi-da degan bir ilmoqli mashinaqa gapni tashab turadi bu odam. Oybek Abduhamidov mana bog'landilar birinchi marta. Mirjaxon, ixtiyor, yana bitta savol. Siz ancha yildan beri terma jamoada o'z vazningizdan yetakchisiz. Nimaga unday? Yoshlar orasida konkurentlar yo'qmi sizga? Yoshlar o'rtasida konkurentlar bor. Endi men o'z ustimdagi uxlamasdan ham ishlaymanda, shunaqa kunlar bor. Ovqat yemasam trenovkamni propuskat qilmayman. Chunki trenovka men uchun birinchi o'rinda. Ovqat yaxshi ko'rarkansiz. Och qolish menimcha siz eng katta dushmaningiz. Chunki men 5 yoshligimdan 8 kilo, 10 kilo, 6 kilo, 7 kilo, eng kam 5 kilo tashaganmanda. 5 tashamagan musobaqam bir hayotimda bir marta, ikki marta bo'lgandir. Adashmasam. Nima vazn bilan ko'p narsa bog'liq ekan sportdagi. Endi bizga shunaqada meni vaznimga menga o'xshab chetdan ko'p vis tashab kelishadi, lekin ertasi kuni boshqacha bo'lib o'tirishadi. Endi ximiya qiladim, boshqa narsa qiladim, ular o'zi biladi, lekin biz o'sha oshni yeb, cho'rvani ichib, nonni yeb chiqamiz aka. Shuni quvvati bilan mana olimpiadagacha ham chiqdik, medal oldik. Men o'ylaymanki, pravilni pitani qilsa, o'zimizning kuchli ovqatlarimizni yesa, ximiya har xil narsalar qilmasa va o'sha trener bilan birgalikda nagruzkani to'g'ri bersa organizmga, men o'ylaymanki, o'sha yetgan cho'qqisiga erishadi. Eng sevimli taomingiz? Sho'rva, no'xatli sho'rva. No'xatli sho'rva. Buxoracha balaza. Buxoracha balaza deydi, no'xatli sho'rva. Eng yaxshi ko'rgan ovqat. Tushunali. Isroiljon Batserov, bundan katta yutuqlarga erishing deyaptilar. Suratjon Babodadayev, O'zbekiston bayrog'ini ko'targaningiz uchun rahmat, chempion deyapti. Rahmat. Kelajakda omad tilaymiz deyaptilar. Otabek Safarov, Mongol bilan bronza medal uchun kurash qandoq bo'ldi? deb mana bular ham ilmoqli savol tashlab qo'yadi. Safarov javob berildi menimcha bu savolga. Javlonbek Saidmurodov, bu gaplar uchun ofarin deyapman. Qaysi gaplar? Menimcha ko'p gaplarga ofarin desa bo'ladi. Muhammad Rashidov, assalomu alaykum. Qaysi qo'shiqchilarimizni qo'shig'ini sevib tinglaysiz? Birinchi savol. Qaysi taomlarimizni ko'proq xush ko'rasiz? Ikkinchi savol, borgan qaysi davlatlaringizdan biri eng yaxshi taassurot qoldirdi? Birinchi anaqa qo'shiqchilarni. Qo'shiqchilar menga ko'proq tixi spokoyniroqda anaqa tinchroq qo'shiqlar bo'ladi-ku. Chevara Nazarxon. Keyin Sultanali degan muzikantimiz bor, musiqa muzika. Keyin ya'ni degan chetda anaqa bor. Bu ham muzika o'sha. Bastakor. O'sha bastakor. O'sha dam oladigan vaqtim o'shani qo'yib uxlaymanda, ko'proq uyqum kelmasa ham qo'yaman. Spokoy odam o'z holiga kelib uxlab qoladi. Keyin trenirovka jarayonida ko'proq anaqa basli anaqalar bor-ku, qo'shiqlar basli sal. Eminem, 50 Cent, mana qa qo'shiqlarni eshitaman. Badrak beradi-da, odam uyg'onadi, uyg'ontiradi. Keyin o'zimizning Shahzoda opamizning qo'shiqlarini eshitamiz. Sherali akani, Ulug'bek Rahmatullayev, bojalar, ko'p-ko'p hammalarini eshitib turamiz qo'shiqlarni. Tushunarli. Yana ko'proq taomlarni ko'proq xush ko'rasiz. Ko'proq men ko'p narsa o'zi yemayman, o'sha vesaydagan faqat kontrol qilib turaman. Faqat sho'rva, no'xat sho'rva, salatlar, ko'katlar,
meyvalar bo'ldi. Tushunarli. Borgan qaysi davlatlaringizdan biri yaxshi taassurot qoldirdi? Borgan davlatlarimdan London ham yaxshi, Germaniyaga, lekin besh ketdim. Germaniyada tozalikka juda bir qattiq rioya qilar ekan. Keyin nemetski rashod deydi-yu, hamma narsasi aytgan vaqtiga aytgan anaqasini olib keladi, xato qilmasdan. Endi bir ikkita joylari bor, oilaviy bizani o'zimiz nimamizga to'g'ri kelmaydigan joylari, misol musulmonchilikka to'g'ri kelmaydigan joylari bor, lekin chistata, manaqa tozalikka, odamni nimasiga, bir nima deydi, salomatligiga ziyon keltirmaydigan holatlarni qilib qo'ygan, juda bir o'sha nima Germaniya katta taassurot qoldirgan. Endi yo'ldan o'tish nimalari, misol tozalik, tozaliklari, har bitta narsasi toza beradi, misol nima deydi, ortiqcha anaqa yo'q, harakatlar yo'q, tinch. Endi birinchi o'rinda o'zimizni O'zbekiston tinchligimizga biron joy to'g'ri kelmaydi aka. Qatga bo'lmasak ham, masalan, borib kelamiz, qadrga yetamizda O'zbekiston nimaga, shunaqa tinch, osoyishta, bir mehri bor joyda, shunaqa chiroyli joyda tug'ilib o'sganmiz. Bundan biz juda bir baxtiyormiz aka. Bizada andeshalarimiz, urf-odatlarimiz juda bir chiroylida. Bizani ota bobolarimiz shu chetga borib shu narsalarni berib kelganda. Shuning uchun va shuning uchun men butun millatimizga bitta tarix bergan bo'lardim. Bugun ko'p mamlakatlar o'ziga buyuk degan so'zni qo'llaydi, lekin buyuk millat deganda men o'zbegi tushungan bo'lardim. Chunki mana shu sodda xalq, mana shu samimiy xalq dunyoga, umuman jahon tamadduni uchun juda ham ko'p allomalarni yetkazib berdi, qanchadan qancha buyuk olimlarni yetkazib berdi, qanchadan qancha buyuk sportchilarni yetkazib berdi va bu borada mana shu millati eng sevimli shaxslardan biri o'sha marhum prezidentimizni hissalarini men aytgan bo'lardim. Bugun yana bir marta mana eslashi lozim topdik, mana shu O'zbekiston Respublikasi birinchi prezidenti Islom Karimovning sportimiz rivojlanishiga qo'shgan hissalari va bugun yoshlarni, mana shu yoshlarga bo'lgan ularni ishonchi mana shunday buyuk natijalarga erishishimizga sababchi bo'ldi deb men o'ylayman va shunday bir katta bir buyuk g'oyalarni bir mevasi sifatida mana sizni ham ko'rishimiz mumkin. Chunki 30 million xalq, mana 30 milliondan oshiq xalq ichidan bir saralab bu ham bir yaratgan ishi-yu, lekin shuncha bir iqtidor bilan shu xalqi maqsadlarini ro'yoga oshirish uchun qilgan harakatlar uchun sizga ham bir alohida minnatdorchilik bildirib o'taman. Shu borada mana Ikrom Beknazarov ham Qo'qondan salom chempionimizga debdilar. Mirjahon O'zbekistondagi erkin kurash va yunon-rum kurashida chetdan kelgan legionerlar ko'p medallarni olib kelgan bizga. O'zimizni o'zbekistonlik kurashchilardan ularni nimasi bilan ustun deyapti? Hech qanaqa ustun joyi yo'q aka. Hamma narsa insonni o'ziga bog'liqda. Mehnat qilish kerak ko'proq va shu yaqinlardan, atrofdagilardan ko'proq o'zimizni o'zbek o'g'illarimizga e'tibor. Shu narsa bo'lsa, xudo xolasa, men o'ylaymanki, bizni izimizdan yoki bizdan oldin bo'lganlar ham tashlab ketgan, lekin bizni izimizdan kelayotgan yoshlar hozir mana o'zbek chesta, endi o'zimizni o'zbek medali birinchi deyapti erkin kurash bo'yicha va o'sha bizni orqamizdan kelayotgan yoshlarni ishtiyoqi juda katta. O'sha anaqa nima deydi, aynan shu erkin kurash va yunon-rum kurash bo'yicha polvonlarimiz talablari juda kuchli va mehnatni ayamasdan qilishyapti. Men o'ylaymanki, bu boshlanish. Xudo xohlasa keyingi olimpiadaga ko'payishamiz. Botir Alimov Astanadan salom debdilar. Akbar Mirzo, bu akaxon anavi mogulfi qochirvordilar-yu debdi. Bonur Bibitov, ixtiyor axrani ham yomon emas, jo'ra salom debdilar. Yo'q, jo'ram bo'ladi, axrani yomon emas, jo'ra. Bonur Bibitov. Elmira Eminova, privet iz Turkmenistana deyaptilar. Elmira Xonimirova, Ayub Meliboyev Qo'qondan salom. Munisa Sanoqulova, Yaponiya bilan Yaponiyada bo'lib o'tadigan keyingi olimpiadada hozirdan tayyorgarlikni boshladingizmi yoki hozir tanaffusmi? Hozir Bibitovni o'rtog'imning gapiga savolga javob beray. Axrana bu ish hammaga emas, birinchisidan, ikkinchisidan u juda bir qiyin ishda, bu nima deydi,
mahsulot tansoqchilikmi bu endi? Endi biron joyni quruqlab o'tiradi-da. Yo'q, qorovullik. Qaysi qorovullik-da endi? Qorovullik, aha. Tansoqchilik, qorovullik endi. Bu yaxshilik nimasi? Ma'nosi. O'ylaymanki, ularni ham ishi oson emas va o'sha ishdagilarga sabr tilayman. Qanaqadir nima deydi? Gapimiz qattiq degan bo'lsa yoki nito anaqa tushungan bo'lsanglar, to'g'ri tushuninglar, bu yomon dilda emas va hech kimni xafa qildirish niyatim yo'q. Tushunarli. Menimcha o'rtog'ingiz juda yaxshi. Yaqin o'rtog'im, birga o'qiganmiz, institutda birga o'qiganmiz. Hech qanaqa man nazarimda BBT fedalar bo'lmaydi, familiyalar. Man nazarimda hech qanaqa kasbi bir yomon jihati yo'q. Bu hayotda eng muhimi qaysi kasb bo'lishidan qat'i nazar ezgulikka xizmat qilsa bo'ldi. Azamat Qahhorov, mana salom New Yorkdan jo'natayotlar. Javohir Salimov, vatan sog'inchini qanday his qilasiz degan savol berdilar. Surojjon Bobododayev, Gulnoza Hussein, Jasur aka qalaysiz? Mirjaxon, Ixtiyor, yana bir savol. Siz ancha yildan beri termajoyiz. Voy. Biz savolni qaytadan jo'natdilar, biz javob berdik. Riyos Aytmurodov, chempionga salom. Juda zo'r bo'ldi yurtimiz olg'a. Faqat davom, davom, davom deyapti. Rahmat, rahmat. Shahboz Aripov, nasib qilsa pensiya yoshiga yetib borsangiz, trener bo'lib qolasizmi yoki boshqa bir rejalar ham bormi? Samimiy gaplaringiz uchun tashakkur. Xudo xolasa o'zim yana bitta olimpiada Tokioga o'zim sinab ko'rmoqchiman. Xudo xolasa tayyorgarlikda yanvardan o'sha bugundan boshlangan, o'sha kelgan kunimizdan boshlangan. Lekin yanvardan o'sha astoydil harakat qilamiz. O'sha jahon chempionatlari bor, Osiyo o'yinlari bor, o'shanga o'zimizni sinab ko'rib, olimpiadagacha egzaminlardan o'tib, olimpiadaga Tokioga sinab ko'rgandan keyin nasibsa tugatgandan keyin karyeramizni albatta o'zimizning yoshlarimizga o'sha o'zimiz o'tgan yo'llarni, qiyinchiliklarni, o'zimizda qanaqa taassurotlar bo'lgan, qanaqadir qiyinchiliklar bo'lgan, ularga yana shu narsani tushuntirib, yaxshi tomondan tushuntirib berib va yana to'g'ri yo'lga yo'naltirib, bayrog'ini, O'zbekiston bayrog'ini teparoqqa ko'tarib, madhiyamiz yayrashini, o'zimizni hissamizni qo'shishga harakat qilamiz aka. Albatta, Xudo xolasa. Niyatimiz shu. O'zimizni, o'zbek o'g'lonlarimizni o'stirish. Malayiz, barakalla deymiz. Sir bo'lmasa nechta mamlakatda bo'lgansiz? To'g'risini aytsam, endi esimda emas, ko'p joyda bo'ldik. Shu Osiyoni aylanganmiz, Yevropani ham ancha-muncha joylarga borib qo'ydik. Amerikalarga ham borib keldik. Videoda oldingiz suhbat etdingiz Amerika Qo'shma Shtatlarida, Las-Vegasda. Las-Vegas shahrida. Demak, bo'lib o'tgan jahon chempionati, ham ishtirok etib, g'alabani qo'lga kiritgan. Shu haqida batafsil gapirib bering. O'tgan yil bu olimpiadaga yo'llanma 1-o'rindan 6-o'ringacha olimpiadaga yo'llanma edi. O'shanga bir yaxshi tayyorgarlik qilib borganman. 2-o'rinni olganman. Finalda 7 sekund qolganiga 3-2 yutib turgandim, to'g'ri 3-2 yutqizib qo'yganman. Raqibingiz kim edi? O'zi Kubali, lekin Italiyadan chiqadi. Juda kuchli raqib, munosib raqib edi. O'sha jahon chempionatida men o'sha Mo'g'ulni 11-1 ga yutganman. Shunaqa bo'lganda VHT polufinalida. Olimpiadaga kimga yutqizib qo'ydim? Rossiyaga. O'shani 35 sekundda sof g'alabaga erishganman, sof g'alabaga qo'lga kiritganman-da. Finalda ozgina yetmaganda, omad yetmagan ozgina. Nasiba shunaqa ekan. Demak, omad yetmagan deb hisoblaysiz. Chunki yutib turgan joyimda 7 sekund qolganiga sirpanib ketdim-da. Stuchayn anaqa bo'lib qoldi. Bermasdan qiyin joydan u oyoqni olgan. O'shandan chiqib uni olib ushlab turolmasdan terlagan degan moy surgan. Ushlayman deb sirpanib tushib ketganman-da o'sha vaqtda. Tushunarli. Demak, vaqt tugagan. O'shanga omadda ham gap ko'p-da. Har bitta insonni omadini bersin deyiladi-ku, bekorga emas-da, bu yaxshi niyat. O'shanga omad ko'proq harakat bo'lishiga nima qilmasdan omad ko'proq bo'lish kerak-da. Omad bo'lsa o'sha mehnatiga yarasha barib oladi har bir inson. Omad bo'lishi kerak. Tushunarli. Demak, Las-Vegasda shunaqa. Las-Vegasda yutqizib qo'yib, 2-o'rinni olib, lekin yo'llanmani qo'l kiritib, keyin o'sha 1 yil men bemalol tayyorgarlik ko'rganman va 2 oy qolganiga olimpiadaga ozgina yurakka ko'p nagruzka berib yuboribman. Pergruz начинаешь bo'lganimda o'sha olimpiadaga 2 oy qolgan 10 kilo vest tashlashim kerak, doktorlarga borsam, o'sha Rossiyada kislorod yetishmasi bordi. Shunaqa desam, bilmayman dedi. Endi bilmadim, o'zing anaqa
navriyatli dedi, bu qiyin masala dedi. Men aytdim, endi shuncha yil men bu narsaga shu nima deydi, bu orzuyimda olimpiadaga bir ishtirok etib medal olish. Oxirga chekinmayman deb o'sha o'zimni to'g'ri yo'lga, ya'ni trenirovkani sal susaytirib, lekin to'g'ri yo'lga aniq qilib trenerim bilan, o'zim trenerim bilan suhbatlashib to'g'ri yo'lga qo'ydik. Baribir shu azgina yetmadi-da. Men jahon chempionatidagi formamni 50% edi menda olimpiadaga. O'sha uchun birinchi o'sha bosqichdan ham har bitta suhbatga mana shunaqa qiyinchilik bilan bo'ldi-da. 7-7, 5-7, 8-7 shunaqa zo'r yutib oldim, lekin ular ham juda munosib kuchli bo'lmaydi. Tushunaman. Navro'z oilalimisiz? Ha, oilaliman. Bitta qizim bor, bitta qizcham bor. 3-ga kiradi, xudo xohlasa. 3-chi dekabrda tug'ilgan kuni. Tushunaman. Qizchangiz kelajakda sportchi bo'lish istagan bo'larmidi? Yo'q. Nimaga? Mana odatda san'atkorlarga ham shunaqa savol bersa, san'atkor bo'lish istarmidingiz? Yo'q deydi. Chunki demak, sportchilarda ham shunaqa ekan. Nimaga? Yo, endi men yo'q deyishim bilan o'zini misol nimasi ishtiyoqi bo'lishi mumkin, lekin nima deydi, chekingan sportgada tennisga qo'yish mumkin, gimnastikaga, lekin iloji bo'lsa endi sportda shikast ko'p, misol qiyin sport oson emas, chunki bu mashaqqatlar o'zi bo'lmaydi. Va qiz bolaga men o'ylaymanki, oilasini o'sha ko'proq oilasiga e'tibor qilsa